Ой, менин раковинам кана, каякта турат? А, көрбөсүз. Мен утуп алдым эле. Калай? Мына биякта. Салам алейкум. Ассалам алейкум. Учурашсаңыз болобу эки кишини? Учурашпай, раковинаны көргөндө кайдан учурашканын унутуп калбайсызбы? Мынакей, байке. Короче, раковина мына Вассардыкы. Чогулдурдуку. Могу чогулдурбачы, могу чогулдурдан. Чогулдур деген раковинаны алып кетейин. Муну негизи комментарийге берип атканбыз, бирок бере берели, ладно, сизге комментарийге Вассарды бере беребиз. Экөө разницасы жок, бирдей. А, болду анда, могу. Экөө бирдей. Чогулдур деле берсеңиз. Үйүңүздө эми кайра элестетиңиз, ушул 5 жыл турабы? 5 жыл турабы, буюрса, эми өзүм. 10 жыл турабы? Еще кызматын кылгыча, короче, зато сиздин үйүңүздө чогулдур чогулдур деген эмеси бар экен да, жазуусу бар. Болду. Унутпайбыз го буюрса. Болду, байке. Чакты. Канча жашасак, ошого чейин. Байке. Чоң рахмат. Кирип келип эле кыйкырдыңыз го, я. Салам алейкум да жок го даже. Учурашпай элеби? Болду. Буюрса, мына кетти, кетти, кетти. Ооба. Мынакей. Байке утуп алды. Каяктыксыз? Жети. А, Жети-Өгүз. Жети-Өгүздөн бери келдиңиз. Жети-Өгүздөн бери келип, ооба. А, болду. Жети-Өгүздөн келдик. Жети-Өгүз айылынан өзүнөн. Болду, кетти, байке. Буюрса.